Soyaning top o'yini. Akam bilan yangi o'yin. Battle qilamiz. O'shandekmi? Albatta, kartochkalar bor, har xil. Bittasini tanlaymiz. Kim birinchi yig'i bo'lib, tugmacham bo'lsa, shu yutadi. Barimiz tanlaymiz. Mana shu kartochkani hozir o'rganaylik yig'amiz. Kim birinchi yig'ishga? Bu yerda predmetlarni qo'yib qo'yganmiz. O'shadikmi? Bir uch boshladik. Sherxon, bu koala. Koala bo'lishi kerak. Maymun ekan. Jirafa. Jirafa, tuya. Tuya. Qo'sh. Men yutdim. Yo'q, Men yutdim. Endi tekshiramiz. Bir xil qo'yilgan. Fil, Sherxon. Va mana bu hayvonda teskari qo'yish kerak deb o'shaning uchun. Buni ham farqi bormi? Albatta. Bu o'yin kichik yoshdagi bolajonlarga predmetlarni, narsalarni bu yoqda ko'p narsa berilgan. Hayvonlardan, mana keyin mevalardan, kubiklar ham bor ekan. Transport vositalari ham berilgan, aralash qilib berilgan. Bolajonlar buni ustiga qo'ysa ham bo'ladi. Kartochkani mana shunaqa qilib ustiga qo'yib soyasini topshirsa ham bo'ladi. Ko'p narsani o'rgatishga juda ham yaxshi o'yin ekan. Narxi 80 ming so'm. Abaxi do'konimizdan bemalol xarid qilishingiz mumkin.